Isroilga qarshi noroziliklar to'lqini endi dengizga ham ko'chdi. 2025-yil 31-avgustda Isroilning chegarasiz adolatsizliklarga chidolmagan bir qator faollar, insonparvarlar, shifokorlar G'azo aholisiga oziq-ovqat va dori-darmon yetkazib berish, Isroil blokadasini buzish maqsadida dengiz flotilasi tashkil etib, dengiz orqali G'azo hududiga yo'l olishdi. Barselonadan yo'lga chiqqan kemalar karvoniga Tunis, Jazoir va boshqa bir qancha davlatlardan yangi ishtirokchilar qo'shilgan. Global Sumut flotilasi deb nomlangan kichik va o'rta kemalar karvoniga jami 44 dan ortiq davlatdan 50 dan ziyod kemalar, 500 dan ortiq ishtirokchilar jamlangan. Jumladan, ularning tarkibiga Ispaniya, Italiya, Turkiya va boshqa ko'plab davlatlardan fuqarolar mavjud. Arabchadan Sumut, ya'ni qat'iyat deb nomlangan flotilla O'rta Yer dengizidagi 3000 kilometrdan oshiq yo'l davomida bir qancha muammolarga duch keldi. Dronlar hujumi, internetning uzib qo'yilishi, GPS signallarining ishlamay qolishi va shu kabi boshqa muammolar. Shunga qaramay to'xtamagan kemalar karvoni G'azo hududiga yaqinlashay deganda Isroil dengiz kuchlari tomonidan birin-ketin hibsga olingan va ishtirokchilar Ashdod portiga deportatsiya uchun olib ketildi. Hozirgacha 40 dan ortiq kemalar va 460 dan ziyod ishtirokchilar qo'lga olingan. Isroilning bu xatti-harakati ortidan Ispaniya va Irlandiya kemalarga hujum xalqaro dengiz qonunchiligini buzish sifatida qoralangan bo'lsa, Kolumbiya prezidenti Isroil bilan savdo shartnomasini bekor qildi. Dunyo bo'ylab noroziliklar to'lqini avj oldi. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda 4 ta kema hamon G'azo hududiga harakatlanmoqda va manzilgacha 130 km masofa qolgan. Bu harakat G'azoga faqatgina oziq-ovqat va gumanitar yordam emas, butun insoniyat tomonidan G'azo aholisiga umid olib borayotgan edi. G'azo aholisi ham ularni intiqlik bilan kutishmoqda. Voqealar rivojini biz bilan kuzatib boring.